bo'lib ketdi xunni ko'zim cho'g'lari. Ayta olmadim unga so'nggi so'zlarim. Tark etib ketgan edi qarab qoldi ko'zlarim. Nima endi azob faqat o'zim uchun. Balki begunoh bo'ldi yolg'iz o'zi uchun. Negadir yurak uni tinmay sog'inardi. Suratiga qarab o'sha kunni eslardi. Eslarda faqat sani sani o'sha so'zlaring. Bilmadim nima uchun jonim mana alishding. Alishding o'zgaga aytgin nima uchun. Yoki da pul boylik yoki quvonch uchun. Avvallari aytarding sizni sevaman deb. Sizdan o'zgasiga kechib ketolmayman deb. Bir umr dardinganim bir kunda yo'q endi. O'zga bilan birga uni ko'ngli to'q endi. Meni sevgan go'zalim bugun o'zgasa bilan. Dardga to'ldi yuragim azob berardi bilman. Ayrildik-ku ikkimiz ketganding o'zga bilan. Aytgin menga go'zalim baxtlisan kimlar bilan. Ketardim o'rtimga barini unutish uchun. Ichimdagi dardlarim kimgadir aytish uchun. Lekin iloji yo'q dardim hech kim eshitmas. Hamma telba deb o'ylar dardim hech kim tinglamas. Menday aybim bo'ldi uni chindan sevganim. Uni hayotimda birinchi bor ko'rganim. O'sha kun ko'rganimda qanchalar baxtli edim. Ishona olmasdim axir birga edim. Boshladik sevgimiz qanchalar quvonchli kun. U bilan birga bo'lib hatto bilinmas tutun. Ko'z oldim bo'ldi tutun mani bag'rim butun. Yo'qotdim kelmasdi bag'rimga bosib butkul. Hammasi yodimda unutmadim ko'zlaring. Qulog'imga shibirlab aytgan o'sha so'zlaring. O'sha kunlar axir san mani sevar eding. Ishongim kelmasdi yolg'iz tashlab ketding. Yurgan ko'chalarim qo'llaringdan tutib borsa qolgan kechalarim. Ha o'sha kechalarim sanab o'tgan nechalari. Yurakka to'lib bo'lgan uni yolg'onlari. Azoblaring sani har kunmanga eslatar. Atrofdagi odamlar har xil gapda kesatar. Sani so'zing bo'ldi jonim mani kechiring. O'sha bu xato qildim xayolingizdan o'chiring. Qani endi mandayam unutishga bo'lsa imkon. Yuragim azoblami unutgan bo'lardim. Maniyam hayotimda bo'lganda boshqa inson. Allaqachon o'z baxtimni topgan bo'lardim. Axir o'zing baxtingni yarimida kechganding. O'sha paytlari ayt qancha qasam ichganding. Yolg'onlaring oshkor bo'lib ketganding mandan kechib. Tanendagi bor narsani o'zgaga berding achib. Achinmading bir bora mani telba holimga. Nochor bu ahvolimga. Nechora zo'ringa. Endi hayotimda mazmunlar ham qolmadi. Endi aytgin yuragim qaysi qalbga qo'nadi. Yuragimda nimadur olov bo'lib yonadi. Yolg'iz qolib ketdim yana o'sha eski xonada. Meni